Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanidamiz. Xudo xolasa bir akamizni mini fermasiga keldik. Sotuvimizda mana Olaqora hunajim buqalarimiz bor ekan. Mana shularni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Narxlar bilan tanishtirib. Hozir bular ertalab choyni ichayapti ekan. Tashqariga olib chiqib, durgizib, narxlar bilan sizlarga tanishtiramiz. Like bosib qo'yasizlar, xudo xolasa kanalimizni mehmon bo'lsangiz, obuna qo'yasizlar. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. YouTube chorva ishqibozlari. Charchamasizmi? Qanaqa xolasa. Yaxshimiz aka, yaxshi yetib oldingizmi? Alhamdulillah, shukr. Charchamasizmi? Ertalab choyni ichyapti? Ha, xudo xolasa endi ertalab. Pishmagan sovuzi. Yo, ha, ha, pishmagan sovuzi, xom. Lekin ishtahamni yedikini? Ha, yaxshi aka, ishtahalari. Mana 1-chi yil xudo xolasa. Boqib ko'ryapmiz. Bular ketsa endi yangi partiya kelib qoladi. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, bitta bir 8-9 bosh ekan. Ha, 8 bosh. Buqa oluvchiga buqa ham bor. Ha, bitta buqa ham bor. Hunajin ham bor. 4ta g'unojin, 4ta ho'kisi. Bo'ldi. Kichkinalari. Hozir bularda, aha. Kichkinalari mana bu yerda bor. Bular ana katta sutli mollar bo'lar shekilla aka. Ha, aka mana onalari ham turibdi ichkarida 3tasini. Qolgan ana katta nemis sigirni bolalaridan bor ekanda. Mana nemisda aka, ana o'rtada yotgan oq nemisda bolasi bittasi mana. Hurmatli obunachilar, hozir ko'rdik, onalarini ham ko'rsatib qo'yamiz. O'ta yirik sigirni bolasi ekan mana shu. Keyin ana bu. Narisi. Nargisiniki yemda kiritibdi. Boylab qo'ygan. Gap yo'q. Hozir juda ishtahamidan yeyapti. Endi mol ko'p bo'lsa bor-u, ishtahasi ochilib ketib qoladi ularda. Shunday, shunday. Qizg'anib ham yeydi bir-biridan. 4 oylikdan 11 oylikgacha bo'ldi. Bularimiz, ha? Ha, mana ular 6 oylik. Mana ular 7 oylik. Nargis burchakdagi 4 oylik. Bo'ldi. Shunga qarab narxlarini aytaveramiz. Narxlari 12 milliondan 7 milliongacha. Tashqari bitta olib chiqib ko'rsataylik. Kimgadir qaysi biri ma'qul kelsa, bitta-bitta o'tkazib, narxi bilan tanishtirib, xo'p, hammasini oyligigacha aytib beramiz, a? Bo'ldi, bo'ldi. Donalik olayotganlar ham ko'pda aka. Mayli, bemalol. Sotishga hammasi. Odam bir joyda olib dalaga qo'yib yuborishi mumkin. Endi dastaka xizmatlari bormi? Kelishilgan holda, agar hammasi birdan bo'lsa, bu yoqqa Toshkent, Jizzax qilib beramiz. Dastaka qilib beraverasiz. Dastaka. Donalabgacha. Donalabga iloji bo'lsa qilib bergansiz yaxshi, faqat kelishib nima desa bo'lar ekan. Siz endi buni mutaxassislar qilib beryapti hali. Shunday hali uchiga chiqqanlar. Qilib beramiz aka. Kelishgan holda. Tanish shopingiz bo'lish kerak. Borib molni tushirmasdan pulni olishingiz kerak bo'ladi. Endi hali har xil odam bor-da. Ha. Hammaga insof bersin, masalan, molingiz yetib borib, bastdan pulni olib, keyin molni ko'rsatib tushirib beryapti ko'pchilik. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xo'p, hurmatli akalar, hozir men tashqariga olib chiqamiz. Xudo xolasa mana shu mollarimizni, lekin narxini o'ta chiroyli qilib beraman deyapti. Hozir mana tashqariga olib chiqib, bitta-bitta yurgizib, narxlarini bilan sizlarga ko'rsatamiz. Boshladik, xudo xolasa tashqariga olib chiqamiz. Mana bismillahir rohmanir rohim. Hurmatli obunachilar, mollarimiz chiqyapti mana tashqariga. Cho. Xo'p, bular bir mazza qilib o'ynamam bo'ladi lekin hozir. To'palayni qilib degandek. Lekin hunajinlari bor ekan, sut yo'nalishida hunajinlar. Mabodo sigir qilib olaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Soskalari uzun uzun, o'ta kelishgan mollar. Sizlarda xonadonlaringda borib, kelajak sigir bo'lib ketadi-da. Sutni yomg'ir qiladi, xudo xolasa mana shular. Ichida buqalari ham bor. Buqa oluvchilarga buqalarimiz, pullari yengil. Mana qarang, mana buqa ham nemis buqa mana. Tonnadan oshadigan bo'ladi, xudo xolasa. Qani, kela qolinglar. Kelinglar, kelinglar, ha, polvonlar. Inshaalloh, mana akalar o'zlari boqqan ekan. Ey, gap yo'q. Mana qarang, bichimni qarang. Ajjon. Ko'singlar, ketib qolmasin. Hurmatli akalar, ko'ringlar. Lekin sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Mana qarang, bichimni qarang. Bo'sh gibridmi yoki mashinadan boshlaylik? Bu gibrid aka, shvedka. Nemis chatishgan. Shvedkasi nemis chatishgan. Ha, onasi xudo xolasa 38 ta 40 ta sut beryapti. Shuni onasi? Shuni onasi. Mashalloh. Mana sut yo'nalishida sigir deb olasiz ekan. Mana bu oldindagini aka. Yo'q, mana shuni tugatib olaylik. Xo'p, buni bo'ylari 1-10, 1-5 chiqib qolaveradi aka. Ha. Yonidagi billami demoqchimisiz? Yonidagi buqacha. Ana. Mana bu. Mana bu, mana bu, mana bu. Yo, xunajin ekan bu. Bu xunajin. Mana shunda narx-navo olim bilan kelishib, sekin chiroyli qilib o'tib ketaveramiz aka. Endi haydovaringchi. Nechi pul qilib berasiz aka buni? Ishqiboziga mazza qilib boqsin aka. Xudo xolasa jonivor. 8 million kelishamiz. Sizdan ko'p ham kuymaydigan qaytaverasiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Aka kelgan odamga chiroyli qilib dehqonchilik birinchi qo'l. Krasatchik mana. Onasi 38 sut beryapti ekan.
o'ta chiroyli narxda aytilyapti. Akalar 8 million so'm ekan, mana qaranglar. Hop, boqinglar mazza qilasizlar. Hozir 8 millionga sutiyimni buzoq beryapti-da, semental bo'lsa. O'ng'aring, voy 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 voy. Ana, krasatchik ketdi mana. 8 millionga, akalar. Sog'lom o'ynab turgan mol. Dahshatli. 8 million narx zo'r narx edi. Sekin savdosini qilsalaring, sizlarga uchib beradi. 8 millionga mana shu. Gap yo'q. Mana bu nemis buqa ham bor ekanda, akalar. Hop, mana bu yoqda katta sigirdi bolalarim, hozirgisi. Munajillarimiz, buzoqlarimizni onalari bular. Ko'rsataveramiz mendagi. Hop, hop. Mana shuni ko'rsatsak, bular bedapoyaga sayrovardi o'zlari. Mazza qilardi, lekin bular. Mana kichinani qo'ymaydi ekanmiz. 8 million bu bo'ldi. Navbatdagi sakalar mana qaranglar. Nemis sigirdi bolasi endi bu ham juda yirik mol bo'lib ketadi deganda. Juda qisilib oldi bular, aka. Ha, shunday. Ko'chaga chiqmaydi endi. Xo'p. Qaysi birini ko'rsatsanglar ekan? Ishqvoziga. Bu tomonga o'ting. Odam yo'qmi? Mana to'sib turmasa ketib qoladi yana. Mana shu ikkalasi aka nechi bilan bularimiz? Bo'ylari ham 1.10, 1.15 chiqaradi. Ha, ha, aka. 1.15 dan balandroq. Nech pul aka mana shu o'ng tarafdagisi? Mana shuns. 13 kami bor aka. 13 million so'm, ha? Ha. Juda yirik 50 narsa aka. 13 million so'm aka mana shu buqamiz. Kelib savdo qilib olasizlar, tepasida ko'rib. Hozirgi kunda mana nimasi bo'lar ekan, uni yemga tashlasa bo'lmaydi, lekin boqtirib ham tashlab yuborsa bo'laveradi. Haydab chiqing-chi aka, qolganlarni. Mana navbatdagisi mana. Bu ham buqa mana. Ikkovini İkovi narxi bir xilmi mana shu mana? Xudo xolasa bir xil ekan. Mana mashinasi ham 13 million ekan akalar. Bo'yi 1.20 ga yaqin chiqadi. O'lchab olishlar mumkin qiziqqan bo'lsa. Mana shu ham 13 million ekan mana. Shunday aka. Ikkalasi ham 13 dan kam bo'ldi. 13 million. Bunimizchi aka, mamasi. Shu ham aka narx. Narx. Uchtasi 13 milliondan bo'layaptimi? Shunday. 13 milliondan uchta katta-kattalarini ko'rsatdi akalar hozir. Mana bunimiz 8 million bo'layapti. Ozgina boqsalaring 13 millionga yetib oladi bu ham lekin. Ichida eng deriskisi mana shu lekin o'zi. Dahshat bo'lib ketadi bu ham. Katta sigirni bolasi ekanda, hozir onasini ko'rsatdim aka. Aha. O'sha yerda qaysi birida onasi endi? O'rtadagi oq, oqqa ko'p. Mana qarang. Yomon bo'ladi lekin buqa bo'lsa ham. Tak, endi uchta buqamiz o'tdi, xudo xolasa, narximizni tanishtirdik. Hozir bu yerda xunajin ham bor ekan akalar. Qiziqqanlarga, lekin osti soskalari uzun-uzun. Sigir bo'lsa ham katta sigir bo'ladiganda. Buni onasi yo'qmi? Xunajilarda? Buni onasi aka bu chekkada birinchi yotgan. Mana ona, kichkintamiz. Xudo xolasa aka onasi 60 ta sut bergan. Qancha? 60 ta sut bergan aka. Shu sigirda onasi? Shu buzoqda onasi aka 60 ta sut bergan. O'zingizdami? O'zimda. Mashalloh. Lekin, olib chiqing-chi shuni. Shu qovozga ko'rsatinglar, buni ana sigir qo'qib oluvchilarga akalar, mana ko'ringlar 60 litr sut bergan ekan mana shu xunajil. Soskalari ham dahshat ekanda o'zi ham. Ko'rdinglarmi mana? Mana shu 60 litr sut bergan sigirni bolasini ko'rishyapmiz ekan. Endi akamizni aytib chiqishi bo'yicha aytilyapti. Dadam oqib qoradi. Buncha bermaydi, u yoq-bu yoq deyishlari mumkin. Lekin bergan bo'lsa, nur ustiga nur yaxshi bo'ladi. Onasini bolasi bo'ladi, mana qarang. Mayli unisi ketdi, reklama qildi. Aka, mana shu 60 litr sut bergan sigirni bolasini nechi pul qilib berasiz? 8 aka kami bor. 8 million so'm ekan. Mana shuni ham ko'rsatib qochib ketadi bo'lmasa bu. Buni onasini ta'rifini bilmaysan? Ko'rganman aka, onasi ko'rsatmadim. 45 taga yaqin sut bergan sigir. 45 taga yaqin sut bergan. Xushol bo'ling. Mayli bu ketsa ketaversin bo'pti. Voy voy voy, bularni qarang. Yerga ursa ko'kka sapchiydigan buzoqlar ekanda bular. Demak, bu yerda hozir 60 litr sut bergan sigirni bolasini ko'rsatdik. Mana bu bo'yinovchamizni onasi 45 taga yaqin sut bergan ekan. Buni nechi pul qilib berasiz aka? Kattamiz, shohlini. Shohlini xudo xolasi 13 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 13 million, ha? Kelishtirib beramiz. Gap yo'q, lekin narxlarini bomba qilib yubordingiz aka. Endi aka. Mazza qilsin. Ob mazza qilsin odamlar. Biz mana ob mazza qildik. Shuncha yo'l bosib kelib endi chiroyli narxda chiqarmasak ham bo'lmaydi-da. 100 kilometrdan kelyapmiz aka. Bo'ldi aka. Bitta qoramiz qolyaptimi? Ha. Bu qanaqa sigirni bolasi? Tarafini bilmaysiz. Shvetni bolasi, 25 ta onasi sut beradi. Onasi? Ha. Onasi 25 litr sut bergan ekan shvet xunajin nima. Ishqvozi bo'lsa. Ularni qarang, soskalarini qarang. Voy voy voy. Bunimiz nechi bo'l aka? Buni aka
8 milyon kami var. 8 milyon so'm ekan aka shvetlar. Akalar. Lekin mana 45 talikni ham ostini e'tibor berib ko'rasizlar hammasini. Mana qarang. Uzun-uzun soskalarini qarang. Voy voy voy. Mana 60 litr suv bergan sigir bolasi ekan. Buqachamizni tanishdik. Lekin buqacha menga yoqdi. 8 millionga o'ta go'zal narxda chiroyli qilib dahshat, xudo xolasa. Voy voy voy. Mana qarang. Sog'ib maza qilasizlar. Bicha mana qaranglar. Xo'p, 13 million bo'ldimi bunimiz? Shunday. Yaxshi. Toza qon nemis. Aha. Mana mana 60 litr sut bergan sigirni bolasini. Mana ostilari. Ko'z tegmasin. Faqat boqish kerak, qarash kerak bo'lyapti ekanda. Yedirib, ichirib, xudo xolasa sutini olasizlar. Yaxshi niyat qilib olaverasizlar akalar. Yaxshi niyat yarim davlat deydi. Xudo xolasa kelinglar, ko'k o'tni yeb turibdi, mollarimizni ishtahalari zo'r ekan. Sirdaryo viloyati Sayxunobod. Sayxunobodda. Xudo xolasa hammaga omad tilab qolamiz. Shoshilinglar. Soni kam ekan. Bundan keyin aka misol ishingiz o'xshab tursa yana olib kelib sotish yo'li bo'lmasin. Xudo xolasa zakaz berganmiz, kelib qoladi. Harakat qilinaveradi. Shunday shunday. Bular kelsa omad tilab qolamiz. Savdoingiz bersin aka. Xo'p aka, rahmat. Musofirda yurgan aka uka opa singillarimizga omad tilaymiz. Mana chorva ishqibozlari maza qilib ko'rib dam olinglar. Odam miyasi ham dam oladi bunaqa narsalar ko'rsa. Shunday shunday. Havas qilganlar, laykni bosib ko'rasizlar. Xudo xolasa kelinglar, akamizning firmasida mashinasida sotuvda. 9 boshchami? Savdoingiz bersin aka, kelaverasiz. Agar rahmat.